Xabaringiz bor, kuni kecha davlatimiz rahbari Surxondaryoga qilgan tashrifi davomida Termizda qurilgan ko'p qavatli uylarni borib ko'rdi. Prezidentimiz xonadonlardan birida Zulfiya mukofoti sovrindori va uning onasi bilan suhbatda bo'lib, ijodkorga yuksak ishonch bildirdi. Ruxshona Abdurazzoqova o'z iste'dodini namoyish etib kelayotgan shijoatli yoshlardan biri. U 2018 yili Termiz shahrida Yosh kitobxon respublika ko'rik-tanlovining viloyat bosqichida birinchi o'rinni egallab, respublika bosqichiga yo'l olgan edi. 2020 yilda Zulfiya nomidagi davlat mukofoti bilan taqdirlangan. Bugun Ruxshonaga prezident sovg'asi Spark avtomashinasi topshirildi. Xudo bergan shunday iste'dod va qobiliyat bilan albatta hamma niyatlar amalga oshishi shubhasiz. Prezidentimiz Ruxshona bilan uchrashganda ana shu so'zlarni aytgan edilar. 16 yoshni qarshilagan Ruxshona bolalik paytlardan adabiyotga, ijodga mehr qo'ydi. Denov Gulshani, O'zbekiston qiziman kabi she'riy kitoblari va qator dolzarb ilmiy maqolalari bilan adabiyotga kirib kelgan. Prezidentimiz bilan aynan shu yerda yarim soat davomida men bilan otalarcha bo'lgan muloqotlari yuragimda faxr iftixor tuyg'ularini jo'sh urdirdi. Bugun Ruxshonaning xonadonidan fayz va baraka taralib turgandek. Davlatimiz rahbarining tashrifidan so'ng uning uyiga shoirlar, davlat va jamoat arboblari, nuroniylar jam bo'lishdi. Oila vakillari bilan dildan suhbat qurishdi. Zulfiya nomidagi davlat mukofoti bilan taqdirlangan Surxon qiziga prezident sovg'asi Spark avtomashinasi tantanali ravishda topshirildi. Men odamiylik siyosatini qanday bo'lishini ko'ryapman. Yüksek insoniylikni tasviri qanday bo'lishini ko'ryapman. Hazrat Navoiy aytadi, bir ko'ngil imorati ming Ka'ba ziyorati deydi. Mana qizimiz bilan suhbatlashib, men bir narsani ko'rdimda. Bu kichkinagina yurakni mana shunday bir go'zal qilib, mana shu orzu umidlariga to'la qilib, mana shunday yuksak murodlar bilan yashaydigan mana shunday matonatli, saodatli qilib tarbiyalagan bu onamiz. Va bu kichkina yurakda matonat bilan birgalikda, juda katta bardosh bilan birgalikda, juda katta onaga bo'lgan, elga, vatanga bo'lgan muhabbat bilan birgalikda nozik adabiyot ulg'ayyapti. Nozik she'riyat ulg'ayyapti. Nozik umid ulg'ayyapti, saodat ulg'ayyapti. Ertaga bu saodat butun xalqimizni saodatiga aylanadi. Qizimizga biz faqat baxt tilaymiz. Mamlakatimizda Ruxshona singari qobiliyatli, intiluvchan yoshlar ko'pchilikni tashkil etadi. Ularning intilish va tashabbuslari esa davlatimiz tomonidan hamisha qo'llab-quvvatlanmoqda. Prezidentimizning Surxondaryo viloyatiga qilgan tashrifi esa nafaqat yoshlar, balki barcha surxondaryoliklarning hayotida yorqin chizgilar bilan muhrlanadigan bo'ldi.